O'zbekistondagi yagona bo'lgan aravacha zavodiga yetib kelganmiz. Ya'ni mana shu aravachalarni garantiyasi bor. Agar eplasiz 500 kilo yuk ko'tarib ish qilsalang bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, katta obyomda. Faqat bularda ulgurch sotishadi. Siz Qirg'izistondanmisiz, Tojikistondanmisiz, Qozog'istondanmisiz yoki Rossiyadanmisiz? Juda ham katta narxda olmoqchimisiz? Akalar, mana shu yerga eplasalaring, sizlar 500 kilo ko'tarsalaring bo'ladi. Endi buni yutug'i nima? Sizlar ko'rib turibsizlar, mana juda ham qo'limda ushaganim yo'q, o'zi yengil hisoblanadi. Sababi buni diagonallari mana ya'ni o'zi balonga tushadi. Orientovkalari zo'r olingan. Xullas, videoda oxirigacha ko'rib tursalaring, necha puldan, qancha va qancha miqdorda olsa bo'ladi? Qancha ko'p olsalaring, o'shancha arzonroq qilib berishadi. Yana bitta narsani esga solib qo'yaman. Bularda bir oyda kamida 1000 ta aravacha ishlab chiqariladi. Juda ko'p joy shu yerdan olib sotadi. Sizlar shuni oqtaringlarmi? Mana endi videoda oxirigacha ko'rishga majbur bo'lasizlar. Keyin bularda sifatli bo'ladi. To'kilish hisoblari, obyomlari, diagonallari hamma yo'q zo'r. Videoda boshladik. Sizlarga endi to'liqroq ma'lumot berish uchun Ilhom akamizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum aka. Assalomu alayka. Charchamasdan. Yaxshimisiz? Obyomni ko'rib turibman aka, orqalarda ham ko'paygan aka. Ha, kelishimga aytdingiz, 1000 ta bemalol chiqadi dedingiz. Keyin katta obyomda, katta partiyada sotyapman ham dedingiz. Ana furalar ham turibdi, keyin olib ketgan. Endi mayli. Qatga ketgan indamay qo'yaramiz. Qani aka. Birinchi jarayon, buni kashtvalari nimalarga e'tibor berish kerak, keyin olayotganda qancha obyom olish kerak, keyin sizlar bilan shartnoma asosida ishlasa bo'ladimi? Adashmasam, mashaqdan keladi boshlanishi. Ha, boshlanishi. Bu nechili turbalar stenkalari nechili bo'ladi? Yo, undan tashqari konteyner mahsulotlari turibdi. Bular necha pulli konteynerligi, ular necha pul imkon bo'lsa, aytishdi bo'lsa, ichib olsa pulini aytmasak ham, misolda qarang. Necha puldan boshlanadi, necha pulgacha o'r, shuni aytsak ham. Nimaga desa narxini aytmasa ham bo'lmaydi. Endi akamiz videoda boshida o'zi aytdilarki, menga narxini aytmaganingiz ma'qul, bizni optim chiqaramiz, katta obyomda olishadi deganlar uchun hech bo'lmasa eng arzon narxda, eng qimmatigacha aytsa yaxshi bo'lardi. Xo'p, 250 mingdan boshlab aka, aravamiz 550 minggacha qilib beryapmiz bir balonliklar. Endi bunisi ishlatilgan materiali. Qo'yilgan baloniga qarab o'zgaraveradi. Ha, balonlar har xil bo'ladi-ku uni. Masalan, turbamiz stenkalari bor. Ha. Turba 1.5, 1.7 aka. Qanaqangi stenkadan bizga mana bunaqasidan qilib bering desa aka, o'shanga qarab zakaz olib yasab beraveramiz aka. Ha, zakaz olib. Ha, keyin ko'pchilik misol olib sotmoqchi bo'lsa, aka, qani mana bu yerda Jiguli balon deyladimi bu? Jiguli Damas shunaqa. Ha, Jiguli balon, Damas balon, mana orqalarida ham obyomlar turibdi, ko'rib turibsizlar. O'zingiz tushunib qo'yaverasizlar. Endi qarang, agar sizlarga zakaz bermoqchi bo'lsa, eng kami nechta zakaz berish kerak bo'ladi? Kattaroq obyomda oladi xollar. Hali haqiqatan ham sizdan olib biznes qiladigan odamlar bor, tirichilik qiladigan xollar. Xo'p. Foydalangan oladiganlar olishadi, 50 ta olishadi. Ha. Foydalanib sotishadi. Masalan, 10 ta, 20 tagi boshqacha narxda. 50 ta bo'lsa, 50 tadan oshiq. O'tgandan keyin yana narxlarni tushirib beramiz. Yana ham tushiradi. Obyomiga qarab yana narx tushirib beraveramiz. Endi hamkorlikda ham ishlaymiz. Kimdir aytadi, bizga yo'q, ramas kerak deydi. Kimdir kalitasini o'zi kerak deydi. Kimdir baloni kerak deydi. Shuni yetkazib beramiz. Kimdir zapchasi so'raydi. Ha. Shuna narsani yetkazib beramiz. Ha, demak, kimdir mana shunaqalar o'zi ishlab chiqaradigan joylar ham bor, to'g'ri. Sizlarda endi obyom ko'pligi uchun, obyom kattaligi uchun reklama qildiryaptilar, sababi ko'pchilik uchun oqtarib yurgan ekan ham. O'shaning uchun reklama qildiryaptilar. O'zi aslida reklamaga uchun uncha muhtoj emas ekanlar. To'g'ri tushunasizlar. Nimaga buni aytyapmiz? Siz olmoqchi bo'lsangiz, o'zi bozorda ham o'zi bitta zo'r qoida bor. Bitta sizlarda emas, o'zi optim biznes sohasida obyomni qancha ko'p olsangiz, o'shancha narxi arzonlashadi. Obyomni qancha kichkina olsangiz, o'shancha narxi oshadi o'zi. Buni yangi biznes boshlaganlar tushunmaydi, lekin bilib olganlaring yaxshi. Aka, bitta endi ishlagan jarayonlarni ko'rsatsangiz maylimi? Sexga kirib ko'rsatish iloji bo'lsa. Xo'p, bitta hozir necha xil aravacha chiqadi shunda? Xo'p, aravachamiz asosan 1 g'ildirakli, 2 g'ildirakli yasaymiz. Endi sifat nimasi o'zgaraveradi. Holat baloniga qarab, turbasiga qarab o'zgaraveradi, aka. Mana bu yer aka, turba bukunlik turbalarimiz aka. Turba bukishdan ular bittadan, ikkitadan aka. Bu bolalar mana ishlash ekan jarayoni. Bular mana ramasi aka, ramalari. Rasoy rama deymiz, konteyner hisob rama deymiz aka. Akamizga mushat qilmaymiz, gap yo'q. Bag'da ham ramalar, mana karetalari deydi, qozoni deydi. Qozonchasi o'zbekcha aytdi. Ha, qozonchasi. Qozonlari aka, addenni. Endi zakazga qarab aka, kimdir konteyner so'raydi, kimdir prosoy so'raydi. Shunga qarab o'zgaraveradi aka. Ha.
Hozir bunda endi hozir men tushunishim bo'yicha konteyner sal mustahkamroq bo'layaptimi yoki tubanligimi? Yo'q, konteyneri ancha mustahkam bo'ladi. Stenasi qalin bo'ladi, keyin yomg'ir suvga tegganda chirish kamroq bo'ladi. Ha, konteyner. Zanglash sekinroq bo'ladi. Oddiy temir yag'alaganda zanglash sekinroq bo'ladi. Ha. Demak, mana ko'rib turibsizlar, o'zlaringdan realni suhbat bo'lyapti. Xo'p, aka, buni mana hozir menda ko'rgizgan joyimizda faqat manaqa burchaklarini kraskalayapsizlar. Demak, polni kraska olmayapti. Sababi nimada? Xo'p, sababi aka, o'zi konteyner mahsulotining o'zi savatsiz kraskasi bo'ladi. Bu ancha muncha o'chmaydi. Ha, o'zi aslida. Ha, burchakni kraskalining sababi svarka bo'lganda bular eriydi-da. Temir hozir shuni hisobiga faqat svarka bo'lgan joyiga kraska tegiziladi. Endi yo buni bizga faqat kraskalab bering deydiganlar ham kelishamiz, unisini ham qo'yib yuboramiz. Ha, demak, polni kraska desa ham, polni kraska kirlanaveradi. Aytilgan rangga. Ichi tashi endi nimaga aytilyapti buni? Ko'pchilik do'konini oldiga chiroyli sifat ketergisi keladi. Kimdir qizil rangni yoqib ko'radi, kimdir o'zini misol vodiyda yo bo'lsa vohasida yo bo'lsa o'zini shahrida deylik, Qirg'izistondan ko'rishadi, Tojikistondan o'zini shahriga brend yozdirdigisi keladi. Sizlar sep berasizlar, brendini o'zi sep olaveradi. Xohlasa o'zini nomini sepib ham beraveramiz. O'zimizning aytgan rangiga, aytgan holatda qilib chiqarib beraveramiz. Ha, rangi unaqalarga ham kelishaveradi. Yaxshi. Endi qarang, bizda bitta savol tug'iladi, aka. Hop, buni aytyapmiz-ku, lekin donagachi deyishadi. Baribir ustalar bor, haqiqiy jahdar akalarimiz bor. Unga ham olsak bo'ladimi? Hop, aka, bo'ladi aka. Masalan, bizning ishxonamiz mana Farg'ona shahrida o'zida bo'lsa, Marg'ilon, Farg'ona, Kirgilik yaqin joylar aka kelishadi, donaga beramiz aka. Olgan odam. Lekin dastavka bo'lmaydi ularga. Dastavkasi yo'q-da endi. Aka, kelib olib ketaman siz, bemalol, pajalasiz. Kelsa beramiz aka, orintirmasdan aka, bozor narxidan arzon qilib beramiz baribir. Xudo xolasa. Xudo xolasa aka. Aka, donadan tashqari sizlarda ya'ni ulgurchi naqda o'zlari Xitoydan balonlar olib kelar ekansizlar. Shunaqa aka. Necha xil balon olib kelasizlar? Xo'p, balonlar aka asosan skuter balon, hadavoy, uroy balon deydi. Uroy balon uch burchakligi deydi. Traktor balon deydi. Xo'p, shiroki balon deydi. So'rashgan balonlar eng ulgurchilardan bor. Mana shunisi. Bor, bir 8 xil varianti bor. Zo'r aka. Xo'p, endi bundan tashqari haliginda rosa aytdi, 2 g'ildiraylik deyilyapti. Aka, mana shunisi bo'lyapti, 2 g'ildiraylik. 2 g'ildiraylik shunisi aka, bunisi. Bu yarim tayyor holat degan. Ha, skuter balonligi aka bunisi. Ha. Buni katta jiguli balon qilsa ham bo'ladi. Bo'ladi, katta balon, damas balon, jiguli balon, boshqa balonlarni ham aka qo'yib beraveramiz aka. Keyin o'ngaring, bu bilan yaxshigandir, katta qurilishda ishlaydigan ustalar olsa zo'r ekanda, nimaga desangiz, bir xilga joylar, mana shu yerda shag'al to'kiladi, uyoqqa tosh kerak bo'ladi. Mana unda jitcha bo'lsa ham kuch keladi, bunda umuman kuch kelmas ekan. Buni sig'imi bir g'ildiraylikni sig'imini uchtasini oladi. Ha, mana uchtasini bu bitta o'zi olib keladimi? Bittasi oladi. Va, zo'r-ku. O'shani aytyapman-da, tem bo'lib, vashi puxta ekan. Mana shu katta qulay, qulayligi qulay. Aytyapman-ku, mana o'zi mana bitta qo'lda, mana bitta qo'lda yengil, yengilligini qaranglar, mana yengilligini. Ana qanday ham tushib qolaveradi. Vashi nimasini orientovkasini so'q qilgan ekansizlar-a? Sentrovkalar olingan. Asosiy yuk rosa balonga tushadi. Balonga tushadi. Qo'lga og'irlik kelmaydi. Hozir bunga 3 kishini chiqarib yetalasiz, aka. Indamay bitta yoshroq bola ham yetalab ketaveradi, aka. Ha. Nimaga buni aytyapmiz? Sababi bir xilga oldin aravachalarni biz endi yoshligimizda biz ham qurilishda atta-batta ishlaganmiz. Endi uyga qaralashib olganmiz. O'shanda oy og'ir deb hisob qo'ysam ko'tarilib ketardi, baqa hisob qo'ysa og'irlashib ketardi. Shuning uchun o'ngaylar, mana yengilligini qaranglar, mana ushaganim ham yo'q, mana turishini qaranglar. Endi hozir tushib ketyapti, orientir tushalmayapman. Mana xullas, zo'r ekan. Ko'rdilaring, buni uchtasini olar ekan. Narxlari o'sha 350 mingdan 350 mingdan ketaveradi 550 minggacha. 550 minggacha katta abiyonda oladi xolalar, murojaat qilaveringlar. Javob beramiz, bular asosiy birinchi qo'l. Bundan tashqari asosiy 2 xil arava chekkan xolosda sizlarda. Aravacha, ha, hozir 2 xil aka asosan ishlab chiqarishimiz. Endi talab ko'proq shularga bo'lgani uchun ko'proq optim shular. Asosiy mana shu bo'lyapti. Xo'p, yaxshi. Endi aka, keling ichkarida ani list jarayonini ko'rsatib bersak. Aka, ishlayapsizmi? Keling, mashinani ham bitta ko'rsatib beraylik. Buni qanday qilib qilqamiz deganlarga mabodo ish jarayoni, list kesish jarayoni. Mana, mana nimalar. Aka, avvalgi. Oh, ketdi. Akamizdan o'zi professional olib ketdi-da. Mana listlar. Bu konteyner listda aka. Konteyner mahsulotlari, konteyner. Qalinligini qaranglar, uni bekorga konteyner. Zo'r, zo'r. O'zini razmeri bor ekan-da.
Размер бізді тәйелі қойшыған, ұша размер үйлен қарап ұрыш орады. Сызығыларды ұрыш орады. Зор. Әкелі, мәне ұша мән әтті, әне 2 қылдыр әйлі яғында толы тұрген әген ұжыттығы әпті, әне 2 қылдыр әйліге ұтшы әпті екен. Адресін әке өз енді толы ұра ұшылды бір, қатта тұрып біз? О, Фарғана шәхәр, Дормазар мәхәлі. مرغلان سای بوی منو مرغلان سای بوی مرغلان سای بوی من لب خوست تو خانه من یام میام آقای لب خوست تو خانه من جنگی نست دیگه اشخانه بولاده این دی منو مرغلان سای ده همه بولاده فرقانه دیگه سینتر دن اتکن مرغلان سای این دی بود جا این دی یارمزار کی داده تو یارمزار محله که یارمزار محله یکی داده اکل لب خوست سلری از داری همه بولاده رستوران تو خانه همه یک با کی سلری من اشیت اکلان مز ادرس اشخانه لاده منشو کورنتورگان زدنی بیم ولار اگه بذ بیان میگه سوال داره واسه پسی گرگلر یا علاقه چخب از دنی اکسل این تلو را یا نه بذ بیان میگه سوال داره جواب بیشه ده اگه تلگرام ایمو واتساپ با من بار بار اگه بار بیم ولار تلفن کلیل خاله گلنش خاله گن عبیم ده کتار عبیم مسلری انشا ارزان قبیشه ده کل ارسال سوال سلامت اول کلش کنچ دیم از